Hammaga assalomu alaykum. Bolalar, yaxshimisizlar, charchamayapsizlarmi? Ancha vaqt dam oldik, video chiqara olmadim. Bugungi video bomba bo'ladi. Bugundan boshlab har kuni tekin, 100% tekin o'tadigan 3 ta 4 ta kupon kanalimizdan olsanglar bo'ladi. Men kuponlarni chiroyli qilib terib, kupon terishni bilmaydiganlarga kuponlar terishni o'rgataman. Qanaqa qilib pul tiksa yutadi, qanaqa qilib pul tiksa yutqizib qo'yadi. Hammasini noldan tushuntirib boraman sizlarga, bolalar. Sizlar bitta-bitta hozir kanalimiz aktiv tushib qoldi, laykni bomba qilib tashlanglar. Sразу mana videoni boshlashdan oldin layklarni bitta-bitta bosib qo'ysanglar, videoni boshlaymiz. Telegram kanalga keyin sразу o'ta olasizlar. Telegram kanalimiz mana shu YouTube profilimiz pastida ссылка qo'yib qo'yganmiz. Bosib o'tsanglar bo'ladi. Bemalol ссылка ni ustiga bosib, taxmin uz deb qidirsanglar ham chiqadi Telegramdan. Telegramga kirib ham bitta поддержка ni yorib tursanglar, bugundan boshlab tekin kuponlar, hech qanaqa pulli yoki boshqa soxta narsaga uchmanglar. Tekin o'tadigan kuponlar beraman bugundan boshlab. Oldingi pulli kuponlar unaqa narsa yo'q, bolalar. Hammasi tekin o'tadigan bo'ladi. Eng muhimi, sizlarga o'tadigan kupon beriladi. Mana bugundan o'yinlar boshlandi. Yaxshi-yaxshi o'yinlar boshlandi. Sekin ko'rib chiqamiz, qanaqa o'yinlar bor bugun liniyada. Tepaga ko'tarsak kamroq ekan. Biz bilgan komandalar Shturm. Ikkalasi ham kuchli. Hearts ham kuchli, Shturm ham kuchli. Biz nima qilamiz? Shturm kuchliligini inobatga olib, ikkalasi ham gol uradi, lekin birinchining natija totali 1ning 2si total 1.5 dan ko'p olamiz. Bu nima degani? Birinchi komanda Shturm yutqizmaydi va o'yinda 1.5 dan 1-1 hisobi ham qoniqtiradi bizni. Yutqizmaydi deb olamiz. Biz bilgan yaxshi-yaxshi komandalar, bu komandani bilaman, Drita mana komanda, ikkinchi komanda. Yaxshi komanda, hujumkor komanda, yaxshi o'ynaydi. Bunga biz olamiz. Xuddi shunaqa ikkinchining natija totali esinglarda qolsin. Ikkinchining natija totali total 1.5 dan ko'p. 1-1, 2-2, ikkinchi komanda yutqizmasa bo'ldi. 3-3, 4-4 farqi yo'q. 1-1, 2-0, ikkinchi komanda 3-0 farqi yo'q. Yutqizmasa bo'ldi. Keyin bolalar, mana Santos o'yini bor ekan. Santosga olsak bo'ladi. Yutishiga, lekin biz победа qilib, biz tavakkal ish qilmaymiz. Победа kerak emas. Hech qaysi komandaga победа olmaymiz. Fenerbahçe. Fenerbahçe o'ylanmasdan bu komandani yutadi. Birinchi taym победа qilsak bo'ladi-yu, xavfliroq. Qarang, nima qilamiz? Burchakdan birning individual totali birinchi taym. Birning individual totali 3 tadan ko'p. Fenerbahçe 3 tadan ko'p burchakka zarba oladi deb birinchi taymga tikyapmiz. 3-4 koeffitsient bo'ldi. Yana bitta Dinamo Zarsburg. Ikkalasi ham kuchli komanda. Boyagi ishni qilamiz yana. Ikkinchining natija totali, qaranglar, ikkinchining natija totali ikkinchi tomonda turgani uchun Dinamo total 1.5 dan ko'p. Уже 6 koeffitsient kuponimiz tayyor bo'ldi. 6 koeffitsient ko'rsanglar bo'ladi. 4 ta komanda 6 koeffitsient. Ishonchli komandalar bilan tuzdik. Buni men hozir Telegram kanaliga tashlab qo'yaman. Bunga 700 ming qo'yib qo'yamiz. 700 ming so'm pul tikib qo'yamiz. Tikib qo'ydim 700 ming so'm. Так, bu akkaunt qaranglar. Shturm yutqizmasligi, Drita yutqizmasligi, o'yinda 1.5 dan ko'p gol urish. Fenerbahçe 3 ta burchak zarba tepishi birinchi taym. Zarsburgda ham xuddi shunday. Ikkinchi jamoa yutqizmasligi, o'yinda 1.5 dan ko'p gol bo'lishi. Men yana kuponlar terib-terib o'tadigan live'daman. Sizlarni xursand qilsam bo'ldi, sizlarga o'tadigan, sizlarda ozgina yordam bersam xursand bo'laman. O'tadigan kuponlar beraman. Sizlar bitta-bitta qo'llab-quvvatlab, layklarni bomba-bomba qilib tashlanglar bo'ldi. Birinchi o'rinda layklarni bosib, Telegram kanaliga hamma sразу o'tib olsam, videoni ko'rgan odam Telegram kanaliga o'tib olinglar. Men sizlarga tekin, sizlarga aytyapman, tekin o'tadigan kuponlar beriladi. Bugundan boshlab tekin, hamma narsa tekin, bolalar. Hech narsa so'ralmaydi. Tekin o'tadigan kuponlar beriladi. Hammaga rahmat, bolalar, sog' bo'linglar. Ishonchli kuponlar qilib har kuni tashlayman. Sizlar bitta поддержка lar layk. Layklarni ayamasdan bosib Telegram kanaliga o'tib olsanglar bo'ldi. Bu yog'iga men. Kuponlarni berishni boshlayman. O'tadigan kuchli kuponlar beraman. Hammaga rahmat, bolalar, sog' bo'linglar.